Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Dobrovo zdravia, дорогие друзья. YouTube'dagi Sayroq mo'jizalar kanalining qadrli foydalanuvchilari. Уважаемые пользователи нашего YouTube канала Певчие чудеса. Мы приветствуем вас на очередном репортаже. Azizlar, bugungi kun imzosi Nayson oyining 6-sanasidamiz. Shanba, Toshkent shahridagi qush bozoridamiz, juda mashhur qush bozori. Bugün Toshkent shahrida yomg'ir yog'di, kuchli yomg'ir yog'di. Hozir tasvir boshlanayotgan paytda ancha yomg'ir tindi. Plus 10 atrofida. Дорогие друзья, в Ташкенте сильный дождь был. Вот только-только он прекратился, хотя погода очень пасмурная. Плюс 10 за окном, на улице я имею в виду. Сегодня тоже решили прогуляться по певчему рынку. По рынку, где продают и птиц, и животных, и собак, и кошек, и разная барахолка есть прямо у входа. То есть все интересное можно найти. Endi lavhani boshlashdan oldin, qadrli do'stlar, men yana bir bor shu bozor manzilini eslatib o'tmoqchiman. Juda ko'p tomoshabinlarimiz, foydalanuvchilarimiz 4-5 yildan beri lavha tayyorlashimizga qaramasdan shu bozor manzilini so'rashadi. Toshkent shahri, Olmazor tumani, Qoraqamish dahasida joylashgan katta qush bozori. Очень-очень многие спрашивают адрес рынка, город Ташкент. Almazarskiy rayon, Qoraqamish, прямо в центре Qoraqamish'a он находится. Любой таксист, любой водитель автобуса, водитель транспорта укажет, где находится это место. Endi esa birgalikda sayrimizni boshlaymiz. Kiraverishda odam juda ko'p deya olmayman. Unchalik ko'p emas. Balki ob-havo yomg'irli bo'lgani uchun shundaydir. Qani, boshladik. Marhamat. Bismillahni aytib bozorga kiramiz. Kiraverish u darajada gavjum emas. Yaxshi havoda odatda mana shu joylar yurib bo'lmaydigan darajada. Hozir bemalol harakat. Kiraverishda chiroyli mushuk bor ekan. Kesak. Yaxshi. Yaxshi mushuk ekan. Sizniki emasmi? Ha, nech pulidan? 100 dollar. Bu nima deydi nomini? Nomini bilmayman. Bu mushuk 100 dollar ekan. 100 dollarov prosit. Za etogo kota ili koshku? A, et koshka. Mushuk. Kun isiyapti. Endi demoqchiman, bahor kelib. Baliqlar mavsumi boshlanadi. Yaxshi yomg'ir tindi. Tasvirga olish biroz qulaylashadi nazarimda. Va alaykum assalom. Yaxshi, mana bu suvlarni qarang. Endi avtomobilni shu joygacha olib kirish menimcha to'g'ri emas. Juda katta joy egallab turibdi katta avtomobil. Qo'ya baliqlari bemalol ko'payishi mumkin nazarimda. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qanchadan ekan amak qurtlar? Olaga yaqin bo'ldi. Labi? Chilab oladi. Chilab oladimi? Ha. Nech puldan ekan? 8 ming. Dona. 1 kilosimi? Kilosi 8 mingmi? Yo, dona deganda meni tushunchamda kilo-da. Hazillashyapti. Men ham hazillashyapman. Assalomu alaykum. Xo'p. Qurtni 100 grammi 8 ming deyishdi. Kilosi 80 ming ekan. 5 dollar kilogram mushika. Savali. Bular qanchadan ekan? 200 ming. Bu 200 ming so'mdan ekan. Bunisi 300 ming so'mdan ekan. $16, чуть больше, где-то 17-18. Yo'da chijiklar. Qushlarni uy sharoitidagi parvarishlarga bag'ishlangan
deyarli hamma kitobda endi qush boqishni boshlayotgan insonga tavsiya qilinadigan qush bu chijiklar. Juda tez o'rganadi insonga. O'zi ham kichkinagina. Qaysar qush emas, lekin yonidagi qush qizilbosh vuyruk. Bu ancha jiddiy, ya'ni ozuqaga juda talabchan qush. Bu haqda oldin ham aytgandik. Chijlar qanchadan ekan? 80 000. Chij 80 mingdan ekan, qizilboshchi? U ham 80 mingdan ekan. U chiji i Karalkov одинаковая цена. По 5-6 dollarov prosit. Rahmat. Bu konstruksiyalar bambukdan yasalgan. Qaraqay daraxti. Bu bambuk. O'tgan safar lavhalarimizda olgan edik. Bu nima daraxt ekan? Bu ham qaraqaymikan? Ha, qaraqay ekan. Ha, ha, ozgina rangi. Yong'oq effekti berilibdi ozgina. Ha, ha, ya. Insonlarga. Nech puldan ekan? 250 dollar. Qalin bambukdan ishlangan ekan, 250 ming so'm ekan. Aha. 20 dollarov, 22 dollar prosi. Kechirasiz. Shu baliqlarni ham shundoq. Xorazcha baliqlar. Juda chiroyli baliqlar. Aka, assalomu alaykum. Sizdanmi baliqlar? Va baliqlar, mana eng chetidagilar nech pulda? Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana labbay 50 ming. Bu 50 mingdan aka. Eng qimmati qaysi? Ha. Hammasi 50 ming so'mdan ekan. Lekin buni juda chiroyli ekan chetidagi. По 3,5-4 доллара просит. За любого петушка. Кстати, очень красивые. Вау, кызыл ям чиройли экен роса. Жуда гузал. Нимаси дур, кушларни патларини ям эслатади. Мана шу хуллас, шу кадрда кўриб турганларингиз. Ҳаммасига нарх бир хил, 50 000 сомдан. Rahmat. Rahmat. Endi hol. Hop, hop. Assalomu alaykum yigitlar, xormanglar. Chijlar, buyruklar, qizilbosh, kanaplyankalar eng chiroyli rangini olgan payt hozir. Nech puldan ekan kanaplyankalar? 60 ming so'mdan ekan narlar. Narlarni boshini usti, ko'ksi qizil bo'ladi. Fevral, mart, aprel oylariga kelib bu qushlarning qizil rangi yanada intensivlashadi. Chunki ko'payishga yaqin davr bo'ladi. 60 ming dedingiz-a? 5 dollar prosit. 5 dollar atrofi ekan-da narxi. Ozuqalar. Bu qari qiz, repeynik. Bu ham juda foydali qushlarga. Fokusirovkasi ozgina. Ta. Repeynik shu deb eshitganman men. Bitta internetga kirib ko'ringchi. Bir ko'rdingizmi? Ha, balki adashgan, lekin nimagadir repeynik deyshar. O'zbek tilida qari qiz adashmas. Ha? Ha, balki adashgandirman. Bir yana yana bir ko'rishim kerak ekan. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat ma'lumot uchun. Men nimagadir repeynik derdim har doim. Xo'p, qani bu tarafga o'tamiz. Ayrim tomoshabinlarimiz ko'p e'tirozlar bildirishmoqda. Odamlar nimas, qushlarni tasvirga oling deb. Endi sizga savol, mana qanday shu darajada gavjum bozorda faqatgina qushlarni olishimiz mumkin? Darvoqa bu juda yomon holat. Juda achinarli holat. Это очень страшная картина, на мой взгляд. Черепашки в воде прямо. Bularni bolalar kimdan ekan? Kechirasiz, mana sizdan emasmi? Bular, yo'q, bu suvda yotibdi-ku, chetib. Yo'q, hozir yengizmi? Yo'q, bular tirik narsa-ku, sal suvdan olib qo'ying. Bu nobut bo'ladi-ku, bu suvda yashaydigan emas-ku. Sal quruqrog'iga olib chiqib qo'ysangiz. Tashbaqa bechoralar yomon ahvolda. Bu to'rg'aymi deyman? Bunaqa yovvosh.
O'sha dala to'rg'aydi. Qalavoycho. Ha, joy yovosh ekan, ha? Sizlarnikimi? Ha. Siz yigit. Такой спокойный полевик. Он давно живёт? А почём? Да, 50 тысяч. Наш это будет в долларах 4 доллара примерно. 50 000 сом. Juda yovosh dala to'rg'ay, men bunaqasini birinchi ko'rishim. Честно, вот такого полевика я вижу впервые. Во-первых, на жердочке сидит спокойно. Совсем не бьется, они часто прям бьются свечкой, а этот нет, вообще спокоен. Только вот с ногами немножко проблема. Там, вот обратите внимание, вот именно на ногах, на лапке, левые лапки, там синтетическая нить. Надо будет сказать хозяину. Игорь, на левой лапке там нитка синтетическая. Надо ее отвязать, а то вот именно у полевика. Снегирля. Вот манабу. Арча зорда яшидиган. Куш чечевица дейді. Nisbatan noyobroq turlarga kiradi. Yuqori tog' tizmasidagi Tiyonshon yuqorilarida yashaydigan qush bu. Nar 2-3 yoshga to'lganda narlar shunaqa qizil rangi paydo qiladi. Archovaya chechevitsa. A chechevitsa pochём? O, дороговато, да, chechevitsa 500 000 so'm ekan. 40 dollardan 40 dollar atrofida, примерно 40 dollarov prosit. За самца чечевицы. А пара снегирей? 350? За пару, да? Вот, левая ножка там. Вот какой-то... Вообще не боится, а? Прям удивительно не боится. Игорь, она поет? Сколько лет уже живет она дома? 2 месяца и такая спокойная. Да, вот иногда вот через вот материю попадает вот нити. Вот такая материя. Вот нити. И часто у птиц они узелки. Составляют какие-то узелки на лапках. И это потом проблема. Вот полевики еще. Зябликля, джуда тенахрань. Qushlarni ustini yopayotganingizda qadrli ishqibozlar juda e'tibor bering matolarga. Chetlaridan iplari chiqib turmasligi kerak, aks holda shu oyog'iga ilashib qoladi. Hozirgi dala to'rg'ayini misolida buni ko'rishimiz mumkin. Yigitlar bu sunnatlar-ku, formang sunnatlar. Taomlarga yaxshisiz, to'g'ri yaxshisizlar. O'zingizdan sunnatlarmi? Ha, bizning. Ziyablikingiz qanchada? 30. Ziyablik 30 000, 2 dollar ziyablik. Yangi? Eski dala to'rg'ayi. Ha, sunnatlar endi ozgina tushuntirib bering buni. Nar bilan modani ajratish uslublarini juda ko'pchilik so'raydi. Yaqqol farqlari bormi yoki baribir adashishimiz mumkinmi? Ya'ni yosh katta moda bilan yosh nar bir-biriga o'xshashi mumkin, ha? Bulari turnoqlari o'sib qoladi. Ha. Suvda yurgan mahalliga. Şunu az yine ben mikrofonunu size getirip kazanma. Bana hazır mutakaşısımız. Dala turgaylarını, narva modasını acilatış bu için az yine maslahat verirler. Birinci nime itibar verişimiz gereği. Mesela bazardan... Koptal iyi. Şu önce yakışı düşün milyon adam geldi. Lekin dala turgayını bakmak için. En birinci itibar verirdi onu. Bana 10 ta kuşu oturup dediğim gitti kapasite. Hacmi gekarıyımız mı? Birinci hacmi gey. Hacmi kotta buluş gereği. Kotta rağ olaydı. Nar yirik rağ. İki yirik rağ olaydı. Tırnağı sal uzun rak ve tekis böyle. Tekis uzun. Tekis ve uzun böyle. Ayalı da pişeye gen böyle. Bir kelta rak böyle. Kışkı payette böyle suyunu anakası gibi, tiyerini sabi gibi uskutadı köprağı. Suyli, layli de yürüdü. Şu an sabi uskutadı bu. Ben hazır bu katı uracayı da yürüyen sabi gibi, bunu gibi uzun böyle. Yeni kesilip kelta bakıyor. Çaklan, çaklan.
kafası kanakalıya bağlı. Bunu az yine turp asalıp, az yine keseye koyup, kekin bakış gereği değil mi? Konak yeriymez mi? Odunu rengiden bilip miydi normalde? Tokra, açra, ne kadar? Şimdi yaş kattasını yine... Tokaradı mı? Yaş kattasını gideyim, hem tiki alpe, benim akbuatken cahaya, benim boynunu aldı, kulağını aldı diye akları, boynu bile bile ötedim, daha böyle, alpe. Akaradı, yani yaş kattasını. Aslında bununki... Ya ona ne kabes? Ne yaş kattara narkoşluk. Yaş katta nark. Demek bitta kafası işte 10-15 işte turgay oturgamızı birinci bölü hacmiga qaraymiz. Keyin orqa tirnog'ini uzun asiz. Keyin mana qanoti ham uzun bo'ladi. Erkagini. Ayolning sal kaltaroq bo'ladi. Hamda yarim oy shaklida kelar ekan umumiy qanotlar. Uchidan ana o'sha. Samolov eslatar ekan buni. Yaxshi. Bu o'zingizniki mi? Yo, bu bolaniki. Bu necha puldan? 30 000. 30 000 so'm ekan. 2 dollar, 2,5 dollar. 2 dollara prosim za polivika. Naš drug объяснил, как отличать самца от самки. Ну, говорит, вот размер нужен. То есть более крупный размер. И обязательно вот шпоры надо смотреть и крылышки, он сказал. Qiz bolasi bormi? Qiz bolalarini uchirib yuborilmaydimi? Endi kimga qana qoldi? Ha. Mana bu narva moda. Ha, вот говорит вот это самка. Ya buni to'qqizta ham qottaro mana. Ha. Buni kichkinaroq mana to'qqiz. Mana bitta qolgan, ingichka. Aha. Bunikida kengroq. Ha, boshini tepasi ham ancha mana hozir modani qani endi bir modani yuzi ham bir bejirim nafis ekan. Ichkaroq, ichkaroq. Mana tirnoqlari ham unikidan ancha kalta mana. Chaqlanganda ham kaltada. Ha. Ikagatki karatkavat. Ha, qanotdan ancha kichkina ekan. Qanotdan kichkina. Ha, da, вот отличие явно. Mana ham kalta. Mana ham kalta. Eniga jussasi ham kichkina. Ha. Ya yosh katta qushlik. Qiz bola bo'lsa. Yosh katta moda? Ha, yosh katta. Lekin tirnochasi kalta ekan haqiqatan. Shunaqa bo'ladi. Modani o'zi uchirib yuborsangiz ham bo'lar ekan, buni modalab boqishmaydi-yu. Lekin bir tomondan foydali bo'ldi, qiyosladik. Bozorga bekor olib chiqmadi. Mana yonma-yon ko'rsatingchi. Mana. Chap tomonimizda nar, o'ng tomonimizda moda. Mana boshini peshanasidan ham o'zi bilinar ekan. Mana buni peshanasi juda dom peshanak, katta. Buniki nisbatan tor ekan. Umumiy uzunlik tirnoqlari, mana tirnoqini ikkalasini yoniga olib kelingchi, yonma-yon. Mana tirnoqda ham tafovut bor. Bilmadim, men tasvirda qay darajada ko'rinadi. Pauzaga bosib ko'rishinglar mumkin, hurmatli do'stlar. Aqtta bino, evet. Mana buni oyog'i bilan buni oyog'ida farqi bor. Buniki baribir kichkina. Mamuniki chaqlangan, eniga qala mana anaqasi. Mamuniki ingichka, ko'rasizmi? Ancha katta ekan. Sizlarga rahmat kattakon. Sizlardilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Men endi mikrofonimni taqib olishim kerak. Mana shundoq qo'yib turaman video kamerani. Ana. Mikrofonni taqdim. Nihoyat 3-chi bozor tushib varakushkalarni uchratdim. Shved bulbullari. Хотя я знал, что давно уже варакушки у нас, но на рынке я их впервые застаю. Bu varakushkalarimiz qanchadan ekan? Ha, egalar o'zingizlardan ekanmi? Kimdan ekan varakush? Egalari ko'rinmay qolishdi varakushkalar. Lekin juda ko'p ekan. Продавца не найти. Eng chiroyli qushlarimizdan biri. Lotincha nomi Lustinia svetica. Svetica endi shved degani. Karl Linne nomiga berilgan. O'zi birinchi bo'lib o'sha odam topgan menimcha. Buni ya'ni tur sifatida rasman bayon qilgan. Shu bois shved bulbuli degan nom berilgan. Nomi bulbul degani bilan bu haqiqiy bulbullarga aloqasi yo'q. Haqiqiy bulbullar mana sharq bulbuli, janub bulbuli, hofiz bulbuli. Sayrog'i ulardan ancha qolishadi, lekin tashqi ko'rinishi juda chiroyli.
Mana bu ko'ksidagi rang narlarning rangi. Bular narxlarini bilmadinglarmi? Kimlar? 100 mingdan ekan. 100 ming so'mdan ekan. Svet bulbullarning narxi 8 dollar примерно. Bular o'zbek tilida yilqichi deb nomlanadi. O'rmon yilqichisi. Lesnoy konyok. Konyoklarni bilmadinglarmi narxi? 15 ming. Bu narxi juda arzon ekan. 15 ming so'm 1 dollar. Dollar prosit za konyok. Bu varakushkalar juda ko'p ekan. Varakushkalar qurtxo'r qushlar. Qurtxo'r shu uyda tayyorlanadigan qushlar uchun kasha. Turli sifatli qolgan oziq-ovqatlar bilan parvarishlashimiz mumkin. Insonga juda tez o'rganadi. Savollar ham ko'p. Tosh sir chumchuq deb nomlanadi, kaminka. Bu o'zingizdanmi, birodaga? 250 ming so'm ekan. Uzoqdan qora shaqshaqni ham eslatadi, kichkina variant. Kaminka. По-моему, plishchanka, если не ошибаюсь. 20 долларов просит. Barakushkani o'sha tusda so'ra etishotdi. 100 ming deyshta. Tog' dehqon chumchug'i, go'rnaya ofsyanka. Buni ham ishqibozlari bor. Ayrimlar juda chiroyli sayriydi deyishadi. Bular qanchadan ekan? Bular 30 ming so'mdan. По 2 доллара, 2,5 доллара примерно. Бу чтейларимиз, лазеревкалар. Qora shaqshaq. Mana bu haligi archazorda yuradigan, yuqori tog' tizmalarida yuradigan chichivitsa turi. Archa chichivitsasi. Endi chichivitsani biz xalq tilida tutqorak deymiz. Archa tutqoragimi? Archovaya chichivitsa. Представитель высокогорья Тянь-Шаня. Очень красивая птица, особенно взрослые самцы. Нарядные, эффектно выглядят. Но по песне, правда, почти никакая песня. Это родопекис. Букшны кем-кем холатлады парварыш кылышады уйда. Узын ишкибозлары бар. Латынча номы родопекис дейлады. Краснокрылый чечевичий. Bu kafası ham menimcha ancha yil xizmat qilgan. Долго, видимо, служила клетка. Oho. Tog' maynasi. Juda yirik ekan. Синяя птица, очень крупный экземпляр. Juda chiroyli qush. Bu Oybek narxi necha pul ekan siningni? 300 ming so'm qilib beraman aka. Juda katta ekan ha? Ha. 300 ming so'm ekan. Bu dollarda. Dollar примерно 26. Kumushlari ham ancha qayilib qopti. 26 dollar примерно. Bu Afrika qushlari, Mozambik vuyroklari. Ular necha puldan? Mozambikski vuyrok 800 ming. Donasi. Parasi. Para. Bu nar modami? Nar moda. Nar modasi 800 ming so'm. Zaparu Yurko prosit za Mozambikski. Где-то 70 долларов. Ой, бе, мама, яны деге малый жаврынык ма? Кетті ма? Малый, а? Малый жаврынык. Кичик торгай, дала торгай. Мана бу ериге дала торгай, яны деге кичкинасы кичик торгай. Малый жаврынык и полевой. Малла бойын читтейлеем чықыпты. Malla bo'yinlar qanchadan oybek? Sotildi ular. 150 ga berib yubordim ikkalovini 75 ming. Mabodo sigaretingiz ham sotilmaydimi? Yo'q, yo'q. Sigaret chekmaymi? Yo'q, endi turibdi yo'q qo'lingizda sotilmaydimi deya. Yo'q, yo'q, sotilmaydi. Kerak bo'lsa mana olaga. Yo'q, hazilga so'ra. Nech puliga? Bering 100 ming so'm bering, tushuntirib yuboraman. Salom alaykum. Bular qanchadan ekan aka? 250 mingdan. Ha, hazil-huzil qilib aytdim-da.
Prosta uçatırma. Ha. Rasyonski kokulu. Hani bu satılardı mı dedim. Ha münce de geldiniz ki. O neyim? Söz oyunu da yaptım da. Hazıl kızıl kılıp. Ne için bildiğinde deyiz bu zor? 250 milyon. 250 milyon sonundan eka. Sağ ol. Rasyonski. Bu 20 dolar primerine. Aha. Rahmat. Rahmat. Hani bu suyla. Anca taşkınlı joy. Yürüyüş hareketleriniz kıyın. Hop hani. Hani buna kadar kafasıyla çıktı. Karagay'la yasalgan. Bu kanaple yankala. Donxor kuşlar arası da en çıraylı sayrıydı gönlüden bittesi. Donxorlar arası da. Cüde yakımlı sayrıydı. Lekin azuqaga ancha qaysar kuşlar. Roshan akamga ko'zim tushdi. Roshan Mirhojiyevni ko'pchilik tomoshabinlarimiz bilishadi. Hozir. Balki ikkinchi mikrofonni ishlatganim yaxshi bo'lar. Mancha ishladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Roshan aka, tushunmisiz? Charchamay, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bizimiz Roshan aka. Rahmat. O'zingiz qalay? Sizni juda ko'pchilik biladi, hurmat qiladi. Meni o'zimdan nechta odam so'raydi. Kontaktlarni bering, maslahatlashaylik deb. Roshan aka, 2 yil oldin qush boqayotganimga 51 yil bo'ldi dedingiz. 2 yildan keyin 53 yil bo'ladi-da. 53 yildan beri qush boqib. Ravshan Mirhojiyev, очень многие знают, 53 года уже содержит птиц. Вот ему вот в этом году, бу йил 60 га, юбилей у него, да, 60-летие. Roshan aka, taassurotlar qanday endi? Mikrofonni. Yaxshi, taassurotlar yaxshi. Aha. Mana qushbora bozori. Yomg'ir yog'sa ham qaramay aylanamiz. O'zi ozgina tinib qoldi. Bahor yomg'iri. Alhamdulillah yaxshi. Bahor yomg'iri endi bir barakat. Sizning e'tiboringizni bugungi bozorda nima tortdi ko'proq qushlardan? Qushlar mana ko'ryapmiz, har xil bahorgi uchib kelayotgan qushlar ham mana uchib ketdi ko'plari, kanyoklar uchib ketdi. Endi o'shalar tomosha qildi, varaq qushlar kelibdi. O'zingiz olmadingizmi hali? Yo'q, olmadim. Tomosha qilib ko'zni quvontirib yuramiz. Ha. Va menimcha bu tomondan sizni olsam tiniqroq ko'rinar ekan. Mana bunda. Ha, mana bunda olishim kerak ekan. Ozgina adashimman, ha. Quyoshga qarshi, endi yorug'likka qarshi. Oldi qurtxo'rlarga juda qiziqardingiz hozir. Qurtxo'rlarga hali ham shu. Hali ham bormiz kuchli. Keyin kanarekalarga berilib sal. Kanarekalarga ham boqamiz, ishxona qo'yamiz, kanarekalar ishxonada boqamiz, uyda emas endi. Uyda endi qurtxo'rlar. Hozir qanaqa qushlar bor uyda? Uyda menda hozir shama bor. Indiyski shama deyishadi, endi Indiyada ham bo'ladi, masalan Xitoyda ham bo'ladi, shamalardan boqamiz, Indoneziyada bo'ladi. Shama belopoyasi shamadan boqamiz. Sarochi shama boqamiz. Shuni boqtiramiz. Undan tashqari sharq bulbuli bor, hozir sayrab turibdi. O'zingiz tutgansiz, ha? Yo'q, o'zim tutganim boshqa edi, buni olib kelgan yana. Lekin tutganlaringiz sharq bulbuli orasida hammasi yaxshi chiqqan. Yaxshi chiqqan, juda ham zo'r. Nimagadir shu bizlar o'zimizni ushalganlar zo'r, ha? Qanaqadir saralangan. Ha, saralangan, qo'shuvlari ham juda bogatli, lekin yaxshi. Juda. Menimcha ular u tomondan o'rtacha sayroq bilan keladi-da, O'zbekistonga tushib qolgandan keyin hofiz deyishadi, atrofdagi qushlarni eshitib yomonroq sayrashga uyalsa ham kerak. Raqobat mehmonimiz kerak. Ha, raqobat paydo qilishimiz kerak deb yana ham kuchli sayrasa kerak. Bugun varakushkalar, shved bulbullari ham ko'pagan bozorda. Shved bulbullari mana shu varakushkalar. Oldin boqib turardingiz esimda. Oldin boqardim, endi mana endi bu haftadan ko'rdim endi. Xudo xolasa nasib qilsa boqamiz. Ha. Chiroyligini oldim. Sizda bir 15 yil oldingi rasmingizda to'tiqushlarning fonida tushgan rasmingiz bor edi. O, tamam, besh og'ochli. Baribir shu to'tiqushlarning foniga yaqinsiz. Ha, to'tiqushlar. Baribir to'tiqushlarga ham baribir
bir fark masman deyken, yaş koraman topçularını. Aynen şu kol görgengen topçularını yaş koraman. Kol görgatı bozuk, Çin elgide yaşlı yine kodlarına düze zor. Kursan buldum Roşen Ege, kuni zor otsun, kuni zor otadı Xudo xolası çünkü bazar gekirdiyiz, mazak talaşa kovas. Rahmat, ben bir aylanıp kelime az yine tasvirlerim, rahmat. Rahmat, Roşen Ege. Saltırıp görüşemiz. Ana sekin o'tamiz endi bu okeandan. Ana o'tdik. To'tiqushlarni juda ko'pchilik so'raydi to'tiqush tomonga. Yurish juda qiyin. Ne kadar kuşlarını alıp yüde girip ekan. Şu kuşçeylerini korsan böyle de mi? Harmeyle. Böyle mi? Şunu korsan. Selamun aleyküm. Yüde çıraylı ekan. Bu püştü kakadu dedi mi? Püştüse. Şimdi püştü rengi payda akıp geldi. Bu çok mıydı ha? Oyun karak mı? Ne iş bulak hem bu? Tor yarım. Tor yarım mi? Oho. Narmı mı adamı? Tor yarım bin dolar. Hürmetli dostlar. Hazır yapamaz. O siz açır gel misiniz? Okey. 4,5 tisiç. Условных единиц просит. Ну, конечно, красавец. Sayroq mo'jizalar. Oyog'ida xalqachasi ham bor ekan. Anaqa boshida bulbul qaydiydi. Ha, o'sha, o'sha, xuddi o'sha. Rahmat sizga. Bu qushlaringizdan ab, Jako ham bor ekan. Jako qanchadan? Jako 1,5 ming dollar ekan. Shunday qilmasam, 1,5 tisyich dollarov prosit za Jako. Bu to'tiqushi nomi nima? Loli. A? Loli. Loli? A, Lori. Lori, Lori. To't qushlarda deyarli nolman. Lori qanchadan? 8 dollar. Juftimi? Donasi. Donasi. Bu narmoda? Bir donasi 800 dollar ekan Lori'ni. Chiroyli ekan Lori ham. 800 dollar. Za одного Lori prosit. Говорит самка и самец. Вот это крупнее. Наверное, самец. Ben, yani bir tane geldi. Kakadı onu. Selamun aleyküm. Bu nesi ne iş bu? Bu 3,5 bin dolar. Yani 3,5 bin dolar. Kullas. Yani bir tane. O zaman payıtı da kim mi? Ya, kстати, vurimiz desin. Zor. Vay, şirin. Mini ara değil mi? Aynen, klasna. Beni hem birge yap koyalısın. Şunda uşa siz bu oldu. Bu oldu, uşa beni kadırda korunsam bu oldu. Onu Süper. Zor eken. Bu, bunu... Narkını ne iş buldu değil ha? 1000 dolar. Bu 1000 dolar. Mini ara 1000 dolar ha? Ha, bu kottalaşadı, kottalaşadı. Usmuydu mu bu? Haa. Tişi doları prosit. Zor. Bana rahmet. Yigitler kuvan çıkardı yetişti bu alacağınla. Rahmet. Bana şu yigitlerden bir neçe 10 yıldan kegin yiri yiri mutakassisle çıksa acaba mas. Rahmat, sağ bo'linglar, rahmat. Sizi bolajonlaringizmi? Yo'q, yo'q. Jiyam, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Mazza qildim.
Kolum ya kuşu yan bir işte. Zor. İn kızıkarlı noktalardan bir tanesi. Tut kuşke kızıkışım yok. Lekin mazak tomo şakalı yapma. Zor. Süper. Rahmat, kuniyle yakşı otsun yigitler. Sağ olun iyiyle. Hop. Mana shu nuqtada odamlarni tasvirga olmaslik qiyinda. Chunki o'tishimiz kerak yo'ldan. Мне в последнее время часто говорят: "Снимай птиц, а не людей". Ну, как получится так? Ну, видите, как какое большое скопление. Невозможно просто только птиц снимать. Для этого я должен до утра монтировать ролик. А это не интересно. Лучше без монтажа смотреть. Естественно. Как говорится, лучше неухоженная кожа, чем ухоженный искусственный материал. Bunaqa qapaslar ham chiqibdi mana. Don borasida ham so'rashgan edi tomoshabinlarimiz. Donlar haqida ozgina to'xtalib o'ting deb. Endi don haqida don qo'rquchlarni parvarishlaydigan odamlar gapirgani durust menimcha. Anvarjon Xormiy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Qanaqa so'zingiz? Yaxshi, o'zingiz tuzukmi? Ha, o'zingizda qalay, yaxshimi hammasi? Ha, ha, xudo xolisa. Aha. Men sizlarga halol bermayman, ozgina shu yerda turib tasvirga olsam. Bu Anvarjon ancha yildan beri don bilan savdo qilarlar. Ko'tarildimi? Juda ko'p urug'larni o'zlari ekanlar. Katta maydonlari bor. O'zlari yetishtiradilar. Yarim kilo mag'zini. Yarim kilo mag'z o'zini. Anvarjon уже давно торгует зерном. Он спец в этом деле. У него есть земельный участок, где сам выращивает разные семена. Всегда у него очередь, всегда. Здесь тоже вот очень много кормов. Har doim navbat. Gumma tugadimi deyman? Gumma tugabdi menim. Bugun endi kam nisbatan roza paytida nisbatan ozuqaga ehtiyoj pasaygan, lekin boshqa payt shu gummaga juda ko'p odamlar keladi. Mushuklar o'yin qaramış uchalar. Juda shirin mavjudot. Mushukchalar, здравствуйте. Bu oppog'i ham chiroyli ekan. Aksessuarlar, o'yinchoqlari. Yangi bedanalar kelmabdi-yu, ha? Salom. Assalomu alaykum. Yangi bedanalar yo'qmi? Men maylimi, shuni tasvirga olsam. Chunki ko'pchilik so'raydi. Zo'r. Nech puldan ekan bu? 90 mingga zo'r oldim. Ha, siz oldingiz. Sal pastroq tushirsiz, ha, mana shunda. Bu yilgi Navro'z bedanalar, yangi bedanalar. Ha, mana 90 mingga olibdilar. Yangi bedana, oyoqchalardan ham o'zi bilinib turibdi. Yangi kun bedanasi. Zo'r. Вот свежий перепел. Вот человек приобрел, говорит, недавно за $7 примерно, приблизительно. Зор. Мазақ қилиб ештинг сайроларни, сау бўлинг. Ага.
tomonga yaqinlashish qiyin. Ha. Yer sathi tekis emas, shu bois. Mana bu alohida to'rlari ham sotiladi. Отдельный вот это всё продаётся. Ассаламу алейкум. Хорошо. Ha, alohida ham sotilar ekan, bular. To'rga. Ha, nechi puldan bular? Bular 20 mingdan. Aha, 20 ming so'mdan po 1,5 dollar, ha. Rahmat sizga. Voy, bu qo'rqinchli to'r ekan. Suv donlari bilan oling. Ha, suv donlari, ha. Chiqib. Bu belvoligi 3000. Aha. Bu belvosi 2000, ikki tozalangan mana. Aha, zo'r. Kesmaydi. Ha, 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 ha. Ha, yaxshi. Silliq ekan. Ha, tozalangan-da, o'sha. Aha. Mehnati bor. Ha, albatta. Yopinchiqlar qafaslar uchun zo'r. Mana bu tomonda kirkilar ham bor ekan. Assalomu alaykum, farmerlar. Yaxshimisizlar mana. O'rik daraxti, bu yerda abrikos qizil rang. Bu nima daraxt ekan? Bu o'rik emas lekin. Ha, et ne znayu, qakay bor. Bu ham o'rik, ha? Ha, boshqacharoq, ha, ha, ha. Aha. To'rqovoqlarni juda kattalari bor ekan. Gromadniy to'rkovaki. O'sha yirik to'rqovoqlar nech puldan ekan? 250 ming so'm ekan. 22 dollar prosit. Za vot eti balshiye turkovaki. 250 ming so'm. Yodingizda bo'lsa, bir haftacha oldin dushanba kuni tasvirga olgan edim shu nuqtadan solishtirish uchun. Qani pastga ham tushamiz endi. Yer juda suvligi tufayli odam qatnovi biroz kamaygan. Salom. Kepey qurtlar bugun bisyor, bir dunyo. Xormaylar yigitlar, qanchadan ekan kepey qurtlar? 10000. 100 grami 10000 so'm. Rahmat. Aha. Ha, juda ko'p kepey qurtlar. Do'konni boshida, bozorni boshrog'ida, ozgina arzonrog'ida. Endi balki sifatiga ham bog'liqdir. Hop, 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 hop. Qani bu tomonga o'tamiz. Mana. Yaxshi, suvni ko'p shu yoqda ekan-u. Mana, tasavvur qilinglar mana buni. Bu manzarani. Вот какое водище. Охо. Qafas. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar aka, xormaylar. Qafaslar. Bular qanchadan ekan aka? 300 ming so'm, ha? Yong'oq. Bunisi velosiped. 300 ming so'm aka, yong'oq. 25 dollar, grubo говоря. Bularichi? 180 ming. 180 ming bo'lsa 180 ming so'm bu 15 dollar, примерно 15 dollar. Bu qalin bambukdan ishlangan ekan. 4 mm-li ya bu varimcha. 5 5 ga yaqinmi? Bu nech pulda? Bu qanchadan? 230 ming so'm ekan. 20 dollar примерно вот эта клетка. Bambuk широкий. Под 5 mm где-то. Rahmat. Ha? Ha, to'ri 6 mi? 46. 406. Rahmat. Assalomu alaykum, xormaylar. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Rahmat. Charchamasdan.
Ha, yaxşı. Buca Samalov. Assalomu alaykum. Ya bunaqasi ham chiqdi mi? Ha, yana bir. Ko'p ko'rdim. Nech pul ekan bu? 50. 50 ming so'm. Buningiz bo'lishi nech pulida? 40. Bu 40 ming so'm ekan. $4 Samolov. $3 Ancha kattagina. Savalar. Qizilbosh virok masalasida ba'zilarda shu ba'zi qush ishqibozlari shunday aytadi, narini boshi qizil, modasida qizil yo'q deydi. Yo'q, aslida u emas. Narida ham, modasida ham boshining ustida qizil patlari bo'ladi. Narlarida to'q qora ranglar sezilarli bo'ladi va yelka dum usti sabz rang bo'ladi. Modalarda sariqroq. Mana bu mani taxminimga ko'ra yosh nar. Assalomu alaykum, xormanglar yigitlar. Sveristlar ham chiqibdi-yu. Krasava. Bu sveristel kimdan ekan, yigitlar? Sveristel sizlardan emasmi? Narxini bilolmadim. Не смог найти хозяина. Ana butta. Savala. Qarbiyalar. Shunda assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Shunda mana shu tomonda varak ushkalar ham. Chiroyli, juda chiroyli qushlar. Kanaplyanka. Qizil tush, juda chiroyli. Dala to'rg'aylari. Mana bu esa birinchi marotaba bunaqa katta chertma ko'rishim. Впервые вижу такой громадный западок. Yaxshi. Qaysi qushki ekan, bunaqa katta. Dahshat. Vay, dahshat. 30 30 20 Bunaqasiga 25 Da juda katta ekan lekin. Simi ham o'ta qalin. Bilmadim nima qushki ekan. Bu xormeli qanaqa qushki bu? Qora shaxshaq chertmaga tushar ekanmi? Dahshatli. Nech pul ekan? 50 ming so'm ekan. $4 Kas xo'jayin prosil. Savalaringiz ham chiroyli ekan. Bular nech puldan ekan mana mash qushlar? 250 ming. Ha, 350 ming so'm. $30 примерно просит. Красивый, яркий. Хоп, рахмат, сау бўлинглар. Хоп, рахмат. Kanarekachilar bugun kam. Yomg'ir ostida qolib ketmaslik uchun chetroq o'tishgan. Ziyablik tepada o'tiribdi.
bu umumiy obzor. Mana havo. Hozircha yomg'ir tindi, lekin yana yog'sa kerak menimcha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xormeliklar. Bolaligimizda mana shunaqaga savalarni ilardik, zelenushka savalarni. Biz blok derdik bolaligimizda. Keyinchalik vushka deb atala boshladi. Детстве помню, вот мы ловили вот на таких вышках щеглов, зеленушек. Салькам 50 дакыйкалык сайр болды. Ара. Яра кайттым умумий тасвирга. Qadrli do'stlar, mana birgalikda sayr qildik. Toshkent shahri, Olmazor tumani, Qoraqamish dahasida joylashgan qush bozorini. Bozor kunlarini ko'pchilik so'raydi. Bozor kuni bu shanba, asosan shanba. Lekin yakshanba ham ishlaydi deyshadi. Men hozir so'raychi, kechirasiz. Yakshanba bozor ishlaydimi, yo'qmi? Shunaqa gavjum bo'ladimi? 50% ishlaydi. Ha, bo'ldi. Yakshanba kuni ham mana ozgina ishlarkan bozor 50% atrofida ishdi, lekin shaxsan men o'zim yakshanba kuni tushmaganman. Говорят, вот в воскресенье тоже функционирует рынок. Ну, где-то процентов 50 народу есть, говорят. Но я не был никогда в воскресенье. Хотя в понедельник был в прошлый раз. Хоп. Xulosamiz. Modalar uchrab turibdi, moda qushlarini baribir olib chiqishgan. Balki u darajada ko'p emasdir, lekin bor moda qushlari ham. Qurtxo'r qushlardan quvontirgani shved bulbullari bo'ldi. Ularni ko'rdik, rosa sevindik. Juda yaxshi ko'raman o'zim shved bulbullarini. Orasida sayrog'i juda yaxshilar uchrab qoladi. Pod slovom, pod nazvaniyem shvedskogo solovya ya imeyu v vidu varakushku. Odna iz moyikh lyubimykh ptits. Но не всегда удается найти достойного певца. Хотя среди них бывают такие выдающиеся певцы, ну просто заслушаешься. И Соловья, и Дрозда, и Синичек, и Пеночек Тиньковок. Ну, в общем, иногда бывает с очень богатым набором. Поэтому лучше их выслушивать для домашнего содержания. Лучше выслушивать, а потом уже ловить. Всех благодарю за внимание. Надеюсь, для вас интересно было и полезно. Men Nurmuhammad Isroilov, shunday go'zal oydamiz, Moh Ramazon oyini so'nggi 5 kunligi Alloh hammamizga xayrli qilsin. Maqsadlarimiz, yaxshi niyatlarimizga o'zi erishtirsin. Bir-birimizga o'ziga bo'lgan muhabbatimiz, mehrimizni to'vlantirsin. Diyorimizga tinchlik, totuvlikni bersin. Xorijiy davlatlarda mehnatda, o'qishda yurgan hamyurtlarimiz har doim sog' bo'linglar. Eng birinchilardan bo'lib tomosha qilasizlar roliklarimizni. Qo'lim hamisha ko'ksimda. Qalbim ma'mur. Sizlarning xayr-xohligingizdan umringiz ziyoda bo'lsin. Tongdanoq yaxshi kayfiyatga cho'mdik, bozor aylandik. Xudo xohlasa kun davomida ham kayfiyatimiz yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. До новых встреч, друзья. Sog' bo'ling, do'stlar.